Deb eshitdik. Shuning uchun namozgoh loyihamizga sizni taklif qildik. Rahmat, от души, rahmat. Ha, birga ishlaymiz bu yog'iga. Rahmat. Sizga ishchi biriktirib qo'yganman. Ha. Etib hamma ish bilan tanishtirib chiqadi, o'rgatadi. Ha. Kim o'ylasiz bu yerdasiz? Man shu loyiha arxitektoriman. Ha, hay bo'lmasa ishni boshlaymiz. Qani mani ishchim, shogirdim? Bera keling. Zo'r loyiha ekan, a? Ha, undan tashqari loyihani ichida maktab, bog'cha, do'konlar, undan tashqari ayollar, erkaklar uchun отдельный fitness zallar bo'ladi. И siz yoshingiz ham oz, 70% yashil hudud bo'ladi bu yer. Zo'r loyiha. Tushundingmi? Oybek, Maniki Naim. Tanishganimdan xursandman. Chapan qilib o'tirasan? Chap, nima u? Yo'q, mana ishdan tashqari oylikda u. Tushunyapsanmi? Armatura, armatura. Ha, yo'q, unaqa narsalar menga kerak emas. Men halol ishlayman faqat. Kerak emas unaqa pul. O'zim qilamanmi deymanda. Ha, yaxshi. Ketdik. Yuring, nariyoqlarga ko'rsataman. Ipi, ipi, ipi. Ha, usta, qayerga ketyapsiz? Mana u yoqqa qo'ymoqchi edim bular. Qayerga qo'yasiz? U yerda chiqib ketish darvoza bor, olib keling beri. Ana u yerda arma karkasda o'qiyman dedi-da. Mana tepada Shunga. to'qiyaptilar, qurilish bu yoqda bo'lyapti. Qayerdan keldi? Ha? Qarang usta. Ha? Siz darrov chap qilmoqchi bo'ldingiz, a? Qachon chap qilmoqchi bo'ldingiz? Darrov unaqa ishlaringiz bu yerda qilmang, tushundingizmi? Ishlasangiz halol ishlang. Indidan sizni kuzatib yuribman. Agar darrovdagi narsa olib ketmoqchi bo'lsangiz, boshliqqa kirib aytaman sizni. Tushundingizmi? Halol ishlang. Nima sen kazo'lmisan? Ha, kazyolman. Beplana o'tamiz, beplana. Hozir man mana u. Hali. Chorijon. Sizda bir ish bor. Короче, bir ish bor sizda. Armatura o'g'irlash kerak. Yo'q, men o'zi bu ish bilan shug'ullanmayapman. Bitta chekishga berdim. Nimadir qo'yish? Chekishga 0.5 qildim, bo'ldimi? Yana nimadir qo'yish? Yarimta pomidor. Men roziman. Shunday kirasizda, qo'lingizga tushgan narsani olasizda, orqangizga qaramay qochishingiz kerak. Tushundingiz? Orqangizga qaramang. Hech kim tutolmasin sizni. Tutsalar lekin soladilar. Javob. Tushundingizmi? Marjonaxon, uzr, bezovta qildim. Ana modern housedan men ham uy olmoqchiman, o'zim qurgan uylardan. Qanday olsam bo'ladi? Problema emas. 70 oyga foizsiz, penyasiz to'lab bo'lishingiz mumkin yoki 100% оплата qilasiz, ikkinchi uyni biz sizga sovg'a qilib beramiz. Eng zo'ri kompaniyamiz rahbari Jamshid Mahmudovni Instagramlariga obuna bo'lasiz. Shapka profilida bioda Telegram kanalini linki bor. 7-oktyabr kuni Telegram kanalida taqdimot bo'ladi. U yoqda barcha obunachilarga ikkita to'liq ta'mirlangan uyni sovg'a qiladilar. Ana, shogird. Nasib bo'lsa Namozgoh City baquvvat bo'ladi uylar. Ha, nasib. Nasib Zo'r bo'lsa. bo'lyapti. Avo. Ustalar ishlar tushuntirdingizmi? Avo, hammasi arma karkaslar to'y qo'yibdi ular. Zo'r Yaxshi qilyapti. bo'lmasa bu yoqda ham narsa. Ey, beraki! Hey, hey. To'xta, nima bo'lgan? Og'ay narsalar o'g'irlab qochibdi. Qaysani narsa? Qo'y. Nangim bir chora. Qara, kimliging, ay, kim aytsang bu yerdan narsa o'g'irlab ketdi, ha? Qamataman san, qistama, tushundingmi? Alkashda bu qo'y. Bor, tur. Nima qo'yaverapsiz buni? Tur o'yinga ket. Tur o'yinga ket. Qaytib kelma. Alkashda nima desam, bu ko'chada ichib yurgan odam. Ha, men buni qaytib narsa o'g'irlamayotgan aytdim agar qo'yavermaganingizda. Hay, bor ishingni qil, bor. Nangim bir.